Assalomu alaykum va rahmatulloh. 97-guruh ziyoratchilari bilan Savr tog'iga keldik inshaalloh. Mana bu Savr tog'i. Hop, bu ziyoratchilarimiz kelib bu yerlarda bir eslab bo'lgan voqeliklarini ziyoratchilarimiz bilan birgalikda 7-guruh ziyoratchilari bilan Voy bizlar tushdik. Bize aman versin. Mana ziyoratchilarimiz, hoji akamiz bu yoqda ham suhbatlar qildik inshaalloh. Barcha ziyoratchilarimiz shu yerda. Qarindoshlarim. Hozir bozorda Bize aman versin. Hammani olyapmiz inshaalloh. Bolalar Odamlar. Videolarni ko'risharmikin ish qilib?